Mashalloh. Assalomu alaykum, aziz obunachilar, dehqon akani kuzatayotganlar. Mana gilosim gullaydi, qilmaydi deganlar, yana bitta matematik yechim. Skina Kanada navi o'zini 100% changlaydi. Mana bitta aybi, bandi kaltaroq bo'ladi. Eksportga 100% o'zini oqlaydigan sortimiz, KGB usulida tarbiyalaganmiz. Meva qilishga Xudo xohlasa muammosiz, mana ko'rishlari mumkin. Eng asosiysi, buni ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz. 97lik 040 23 21 doimgidi. Mana gilos bu nafaqat bundan, keyingi tuplardan ham ko'rishingiz mumkin. Mana gilosim uyda gullaydi, qilmayapti deganlarga mana yana bir sorti. Bu asosan kechki hududlarga o'zini oqlaydi. Chunki bu ertaki hududlarda erta pishib qolib, kalibri u darajada yuqori bo'lmaydi. Kechki hududlarda bu 32 kalibrgacha chiqadi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Video yoqqan bo'lsa, layk bosinglar. Ko'chatlar kuzga tayyor. Telefonda bo'linglar, layk va подписка unutmanglar, do'stlar. Sog' bo'linglar.